assalomu alaykum aziz dindoshlar o'ttiz ikkinchi darsimizga xush kelibsiz bugungi darsimizda dal harfini yozishni hamda o'qishni o'rganamiz dal harfi mana e'tibor bersangiz so'z boshida so'z o'rtasida so'z oxirida alohida holatlarda ham bir xil yoziladi faqatgina mana qarang so'z o'rtasi yozilganda undan oldingi ulash uchun quyidagi cho'pcha qo'yiladi so'z oxirida ham undan oldin harf bo'lgani uchun ulash uchun bitta cho'pcha qo'yiladi o'zi asosiysi mana yozilishi mana ruschasga salgina o'xshab ketadi bunday sal egilganroq sifatda mana hamma holatda shu holatda yoziladi faqat aytib o'tganimdek so'z o'rtasida va oxirida yozilganda uni oldingi harfga ulash maqsadida cho'pcha qo'yiladi qarang endi bu qaysi harf desam har doim siz dal harfi deb javob berasiz qanday o'qiymiz desam o'zbek tilidagi d bilan bir xil o'qiyveramiz demak o'zimizdagi d de harfi ekan lekin arabcha ismi dal harfi hisoblanadi endi qarang buni yana bir qoidasi bor dal harfini ustida yumaloq kelsa iga moyil tebratiladi masalan t a d d mana usti yumaloq kelyapti shu usti yumaloq kelsa iga moil tebratilar ekan masalan buni o'qisak t a d tad emasda tad ta d, -d iga moyil nima qilamiz tebratamiz ekan bu tebratib o'qiladigan harflarning beshinchisi hisoblanadi esingizda bo'lsa biz aytgan edik tebratib o'qiladigan harflarning soni jami beshta degandik bugun demak oxirgisi beshinchisini o'rganyapmiz ekan bu ustida yumaloq kelsa ega moil tebratiladi ekan ya'niki t a d tad emasda tadi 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 tad, degan holatda tebratib o'qilar ekan demak tebratib o'qiladigan harflar jami beshta ekan endi keling hamma tebratib o'qiladigan harflarni ko'rib chiqamiz e'tibor bersangiz mana xulosa deb yozib qo'ydim ya'niki o'n to'rtinchi darsda biz ba harfini o'tdik ba harfini usi yumaloq kelsa ega moil teaiai misol uchun tab yigirma birinchi darsda biz qof harfini o'tdik uni ustiga umaloq kelsa uyga mol tebratilardi masalan shaqqu shaqqu yigirma oltinchi darsda to harfini o'tdik uni ustiga yumaloq kelsa bu ham uyga mol tebratilardi masalan matu matu yigirma yettinchi darsda o'tdik jim harfini buni ham ustiga yumaloq kelsa ega mol tebratilardi masalan aji aji hamda bugun oxirgi tebratib o'qiladigan harflarning dal harfini o'tdik uni ham ustiga yumaloq kelsa ega mol tebratiadi masalan tadi tadi xulosa tebratib o'qiladigan harflar jami beshta ekan ularning uchtasi b j d ya'niki b jim dal harflar ega moil tebratiladi mana e'tibor bering lekin qof va to harflari uga moyil tebratiladi ekan eslatib o'tamiz jami beshta ekan hamda bular quroni karimda aytib o'tganim ko'k rangda keladi hozir qur'ondan ham ko'rsataman mana e'tibor berishingiz mumkin tajizli qur'onda xalqara o'rinlar ya'ni tebratib o'qiladigan harflar mana ko'k rangda keladi misol uchun mana quyidagi oyatga e'tibor bersangiz ham mana buni biz o'tdik ya harfini noodatiysi mana y a j ya j ya j mana qarang ko'k rangda bo'ladi bir yangilik sifatida ham aytishim mumkin mana qur'ondagi har xil ranglar bor man mana shu har bir qoidani bildiradida biz ko'k rangni mana to'liq o'tib bo'ldik bu degani biz qur'oni karimdagi bitta qoidani to'liq o'zlashtirdik degani mana e'tibor bering mana jim harfi mana bu yoqda qof harfi mana yaqu yaqu mana qarang q harfi mana jim harfi sizga u bo'ladi qur'oni karimda mana e'tibor beryapsiz jim harfi borku mana jim yoki mana qof harfi ko'kda berilyapti mana xalqaro o'rinlar harflariga shunaqa beshta harf dedik shularning har biriga bittadan misol yozib kelasiz masalan mana bu yoqdan boshlab hammasini yozsangiz ham bo'ladi yoki bo'lmasa mana shu so'zni o'zini yozib qo'ysangiz ham bo'ladi iloji boricha to'liq yozishga harakat qiling demak shu tebratib o'qiladigan harflarga nima ekan beshta misol yozib kelasiz har bir harfga bittadan masalan mana qofga buni jimga buni ushundan iborat biz bitta ko'k rangni qur'ondan to'liq o'rganib bo'ldik endi kitobimizdagi misollarni o'qiymiz kitobdagi so'zlarni boshidan o'qiymiz mana d harfiga e'tibor berishingiz mumkin bunday ruha siagao'xshagan bo'ladi d u m dum d u be, du, be, du, be. Utik, b do b du b chunki o'n to'rtinchi darsda o'tdik b harfini ustida ham yumaloq kelsa terai endi bunisi d u f duf r i de ri qarang e'tibor berishingizni juda xohlardim qarang d bilan r harflari bir biriga o'xshaydi shuning uchun biz kataklarga yozib o'rganamiz d harfi faqatgina ikkinchi katakda yoziladi lekin r harfi esa ikki uchta ko'ryapsizmi bir biriga o'xshab ketadi shuning uchun kataklarga yozishga e'tibor bering shunda r edi ri de ri de iga mol tebratamiz chunki dni usti yumonroq kelyapti shunda ri de ri de ri de endi bii z edi zi de zi de zid yoki zidi emas zi de zi de endi bu harflarni o'qib ko'ramiz t a de tad uchun igamol tebaratamiz d a r dar s u dar su dars deganda ekana dar su da u endi bunisi d a b dab g'u dab g'u d a l bu l to'g'rimi chunki o'zidan keyingisiga ulangani uchun l hisoblanadi bu a yoki i u emas shunda daliku daliku endi pastdagilarni o'qiymiz d a h re u daru d u x dux nu d u li dol doli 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 fu de qarang dni ustia yumoloq keladi yegamol tebratamiz buni ham shunday shunda fu de fu de fu de fu de endi bu so'zlarni o'qib ko'ramiz hu de hu de egamol tebratamiz qarang bu u sh bu d o'rtada kelyapti so'z o'rtasida u d shunda usha do de u'sha du de du da du da igamol tebratamiz endi bunisi ya tada la yi tadala endi bu so'zni o'qiymiz yatadilu hamda yana ikkitagina so'z qoldi mana shularni o'qib ko'ramiz e'tibor beramiz si yumaloq kelsa og'zan sirg'antirardi shuni istarshada istar shada endi bunisi yastarashidu yatarashidu d shu holatda o'qiyverasiz faqatgina qarang qarang yaxshilab e'tibor bering e'tibor beradigan joyimiz yana bitta qoida buni yozib qo'yasiz o'ziz mana d harfidan keyin o'zidan keyingi harf ulanmaydi ko'ryapsizmi ulab qo'ymaysiz mana shu qoida ham bor shuni yozib qo'yasiz o'zingiz mana o'zidan keyingi harfga nima qilinmar ekan ulanmar ekan alohida holatda yoziladi shunga e'tibor berasiz mana r ham o'zidan keyingisiga ulanmaydiyu mana z harfi ham o'tganmiz mana bugun o'tgan d harfimiz ham o'zidan keyingisiga ulanmaydi keyin bu harf rega o'xshab ketar ekan mana e'tibor bering faqatgina bu ikkinchi katakda yoziladi r esa ikki uchta zga ham o'xshaydi z ikki uchta d esa ikkinchi katak yoziladi hamda usti yumaloq kelsa iga moyil tebratiladi ho'p sizga uy vazifa sizga uy vazifaga o'ttiz ikkinchi darsni hamda xulosa degan joyda ko'chirasiz birinchi navbatda keyin quyidagi kitobdagi so'zlarni ko'chirib olasiz keyin sizga boya qur'oni karimdan ham uy vazifa berdim shu beshta harf borku mana shu beshta harfga qur'ondan har biriga bittadan so'z yozib kelasiz va shundan iborat bo'ladi keyingi darsimiz yana ikki kundan keyin bo'ladi keyingi darsimiz ertaga soat oltiyu nol nolda youtube kanalimizga joylanadi youtube algoritmi bo'yicha qaysi videoga ko'p layk like yig'ilaydigan bo'lsa u video shunchalik ko'p pросmotrga ega bo'ladi misol uchun ushbu videoga mingta layk like bosiladigan bo'lsa bu yigirma mingta odamga yetib boradi ya'niki bitta layk yigirmata odamga yetib borishiga ta'minlanar ekan ya'niki siz videoga bitta layk like bosib qo'yadigan bo'lsangiz bu, bu yana ham ko'proq insonlarga yetib borishiga xizmat qilar ekan youtube algoritmi shunaqa ekan shuning uchun videoga layk like bosib qo'yishni unutmang agarda siz youtube kanalida bo'lsangiz agarda boshqa platformalarda bo'lsangiz yaqinlaringizga ulashib qo'yishni unutmang keyingi darslarimizgacha salomat bo'ling